Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Toshkentdan islom tadqiqotchisi Abror Muxtor Alining Ozod Nazari. Abror aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, Ramazon muborak. Rahmat. Sizlarga ham hammamizga muborak bo'lsin. Ramazon bo'yicha alohida savollarim bor. Ungacha kunni boshqa bir voqeasiga siz munosabatingizni bilmoqchiman. Qadish bozori bugun tunda, dushanbaga o'tar tunda buzilibdi. Shuni kunduz buzsa bo'lmaydimi? Keyin xabarlarga qaraganda savdogarlar bexabar qopdi emish. Shu voqeaga biror narsa deysizmi? Qadish bozorida bo'lganmiz so'zi? Aha, bo'lganman. Uni aviasozlar dehqon bozori ham deyilarkan. Balki endi xalqdan bordir. Endi bozorni buzilishi to'g'risida uni unga bo'ladigan munosabat shaxsni qaysi sohada yoki qaysi g'oyada bo'lishiga qarab har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun, agar bo'lsam kadish va bozorda ishlasam, men boshqacharoq munosabat bildirishim mumkin. Yoki bir ma'mur bo'lsam, shu davlat ishlarida ishlaydigan shu buzish qurishi bilan ishlaydigan odam bo'lsam, endi munosabatim boshqacha bo'lishi mumkin. Endi bir neytral shaxs sifatida tashqaridan qaraganda bu bozor buzilishiga nima munosabat bildirishi mumkin? Agar obodonchilik uchun, qaytadan qurish uchun buzilayotgan bo'lsa yoki uy ta'mirlari uchun sharoit yaxshi qilish uchun buzilayotgan bo'lsa, buni hech yomon tomoni yo'q. Lekin albatta o'sha bozorda ishlayotgan odamlarni ogohlantirish bo'lgan bo'lsa kerak, yoki bo'lmasa buni ogohlantirish kerak deb o'ylayman. Chunki odamlar shu bozorda qozonni qaynatyapti, farzand bola-chaqa boqayotgan bo'lgandan keyin ish joyi hech kim ketib talabchisi yo'q bo'lib qolsa, endi haqiqatda noqulaylik tug'diradi albatta. Qanchalik qayta qurishga muhtoj edi Qadish bozori bo'lganman deyapsiz? Endi qayta qurishga muhtojligi hozir xabaringiz bo'lsa kerak, Toshkentda juda katta rekonstruksiya olib borilyapti. Yo'llar, yangi yo'llar tushyapti. Ko'p narsalar o'rniga yangi uylar, yangi inshootlar qayta bino qilinyapti. Bozorlar ham shu ma'noda bo'lyapti. Endi uni qay darajada qaytadan yana uni buzib qurish kerakligiga meni soham emas, mutaxassisligim emas, to'g'risi aniq bir ma'no aytmayman lekin unga. Bungacha Oloy bozori birdan buzilgan edi, qayta qurish ishlari ham yakuniga yetayotgan bo'lsa kerak. Umuman sizga bir Toshkentda yashayotgan bir o'zbekistonlik sifatida yoqyaptimi shu ishlar yoki keragi yo'qmidi? Yana qaytaraman, soham bo'lmaganligi uchun. Yo'q, men mutaxassis sifatida so'ramayapman. Shu oddiy bir o'zbekistonlik sifatida. Oddiy bir o'zbekistonlik sifatida neytral ma'noda men soham bo'lmaganligi uchun bunga shunaqangi neytral qarashlikka majburman xolos. Lekin agar xalqqa, umuman insonlarga qiyinchilik tug'diradigan buzilishlar bo'lsa, bunga qanday bir insofli inson o'zini qarshiligini bildirishlikka yoki norozi bo'lishlikka ichidan o'tadi unaqa narsalar. Lekin hozirgi bo'layotgan qurilishlarni deyarli hammasi bo'lishi mumkin ba'zi noroziliklari, lekin yaxshilikka bo'lyapti. Yo'llar ochilishi, misol uchun yangi uylarni qurilishi, eski joylarni ta'mirlanishi, eski bozorlar buzilib yangi rastalarga o'tilishligi ancha qulayliklar tug'diryapti. Oldinroq bundan bir 10 yil oldin bo'lgan bozorlardagi qurilish buzilish ishlarida unaqa bo'lmas edi. Bitta odam kelib, bugun bozor yangi bo'ladi derdi, boshqasiga sotib boshqasidan pulni olib ketardi. Shunga o'xshagan narsalar bo'lgan, to'g'ri oldiroqda men uni o'zim ba'zi anaqalarda guvohlarim bo'lgan narsalarim bor. Lekin hozirgi kundagi bu jiddiy ta'mirlar bo'lyapti, jiddiy, ya'ni standartga javob beradigan shakliga o'tishligiga harakat urinishlar bo'lyapti. Bu menimcha ma'qul. Yana qaytaraman, o'sha xalqqa foydasini o'ylab qilinsa, u bo'ladigan narsa. Masalan, men bunga yaxshi qarayman, yaxshi tomondan yaxshi deb bilaman buni. Boyadan beri meni sohammas dediz, bozor masalasini keling endi siz sohangizga o'taylik. Ramazon arafasida diniy idora raisi o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur Ozodlik radiosi savollariga shu Ramazon bo'yicha javoblarni berdi. U kishini bergan javoblar tinglovchilarimiz orasida ijtimoiy tarmoqlarda bahs munozara uyg'otdi. Ba'zilar norozi ham bo'ldi va u kishini aytishicha
kafe va restoranlarda ommaviy iftorliklarni taqiqlash tavsiyasi diniy idoradan chiqqan. Keling, Abdulaziz Mansurdan iqtibos keltiray. Hokimiyat bizning tavsiyamiz bilan restoran, kafelarda iftor o'tkazishni taqiqlagan. Bu davlatning siyosati emas, biz masalaning tarixidan kelib chiqib shunday tavsiya berganmiz. Payg'ambarimiz zamonlarida saharlik qilib, og'iz ochishga ovqat topolmay qoladigan odamlarga atab iftor qilingan. Bizning davrimizga kelib dabdabaga aylanib ketdi, dedi Abdulaziz Mansur. Keling endi shu masalaga munosabatingizni bildiring, mana sizni sohangiz. Marhamat. Xo'p, iftorlik masalalaridagi, ya'ni Ramazon oylarida kechqurun iftorlik degan mavzuni o'zi ta'rifini keltirib olish kerak. Nima o'zi iftorlik degani, nima degani? Bundan kelib chiqsak, ta'rifini keltirib olsak, unga kelgan tushuncha bo'lgan munosabat ko'pchilikka tushunarli bo'ladi. Marhamat qiling. Iftorlik o'zi musulmonlar Ramazon oyi kirishi bilan saharlik qilib og'izlarini berkitishadi, ya'ni og'iz berkitish deganda o'sha ro'zani shartlariga muvofiq o'zlarini ro'zador deb niyat qilishadi va kechqurun quyosh botishi bilan iftorlik qilishadi. Iftorlik degani og'izni ochish degani, ya'ni fitr ma'nosi o'sha kunduzi bilan berk bo'lgan og'izni ochishlik, ya'ni yeyishga yoki ichishga, boshqa ro'zada man qilingan narsalarni qilishga o'tishga aytiladi. Mana shu narsa iftorlik endi. Masalan, men ko'chada ketayotgan bo'lsam, iftor vaqti bo'lib qoladigan bo'lsa, yonimda xurmo bormi, mayiz bormi yoki suv bormi, shu bilan iftorlik qilishim mumkin, ochib, ya'ni iftorligimni qilib ketaveraman. Endi hozirgi kunda O'zbekistonda iftorlik degan kalimani ma'nosi umuman boshqa ta'rifga o'tib qolgan. Masalan, men bugun iftorlik qilyapman deganim, men bugun bayram o'tkazyapman yoki marosim o'tkazyapman degan ma'noga tortib qolgan. Haqiqatda bu ma'noni agar biz shariat mezoniga solib ko'radigan bo'lsak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlaridagi iftorlik ma'nosi bilan hozirgi kundagi marosim ma'nosidagi iftorlikni orasida juda katta farq bor. Men domlani o'sha gaplarini, ba'zi gaplarini eshitdim. Alloh uning umrlarini uzoq qilsin. Hozirgi kunda eng zabardast ahli ilmlarimizdan biri bu kishi Abdulaziz Mansurullohi hazratlari. U kishini aytayotgan gaplariga ilmiy ma'noda raddiya qilib bo'lmaydi, chunki haqiqatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlaridagi holat bilan hozirgi kundagi iftorlikni biz bid'at deb ayta olamiz, chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlariga nazar solinsa, bunga o'xshagan iftorlik nomi, ya'ni bugungi biz tushunayotgan ma'nodagi iftorlik nomi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lmagan, ya'ni hammani chaqirib bitta dasturxonga, ya'ni masjidga yoki bitta katta joyga chaqirib bir odamni olib kelib o'sha yerda duo qildirib hammani og'zini ochib, shunga o'xshagan endi marosimni siz bilasiz, Toshkentdagi holat. Turli ehsonlarni aytyapsiz-da endi, o'sha iftor degan nom bilan o'tkaziladigan tadbirlarni aytyapsiz. Ha, tadbirlar ichida biz hozirgi mavzu sifatida ko'targanimiz iftorlik ham bor. Iftorlik ham xuddi shu holat. Endi bundan yana bir narsani anaqa to'g'ri, siz mana jurnalistsiz. Jurnalistikani o'zi g'oyasi bor. Shu g'oyalardan bittasi muammoga, mavzuga odamlarni, ommani fikrini qaratish. Lekin afsuski, jurnalistikada o'sha yo'naltirish mavzusini ma'lum bir jihatga, ma'lum bir tarafga foydalantirish ma'nosi ko'zga tashlanadi ko'p joyda. Va ozgina jurnalistikadan xabarim bor, chunki bizni magistraturamiz jurnalistikada bo'lgan. Buni jurnalist sifatida, shuni jurnalist mutaxassisligi sifatida shuni aytamanki, Abdulaziz Mansur hazratlari to'g'risida omma fikrini noto'g'ri tomonga yo'naltirish qilinish bor. Kim? Yo. Ozodlik radiosi ish qildiyapsizmi? Yo, siz qaytaraman, siz ham bir jurnalist insonsiz. Men omma fikrini bir nisbatan negativ tomonga burishlikka urinish borligini umumiy ma'noda aytayapman. Nafaqat siz Ozodlik radiosi jurnalisti, umuman boshqa joylarda jurnalistikani mavzusi deganda buni ichiga ommaviy axborot vositalarini hammasi kiradi. Taqsir. Mana hozir siz bilan gaplashar ekanmiz, qayoqqa burmoqchi bo'lyapman men shaxsan gapni. Yo'q, sizni mulohaza qilmayapman bu gapim bilan. Meni gapim hozir
oxiri xulosasini aytganimda tushunarli bo'ladi. Xo'p, xo'p, gapiring. Abdulaziz Nasir domla to'g'rilarida omma fikrini teskari tomonga, ya'ni yomon odam bu, ya'ni shariatni buzib ko'rsatadigan odam, islomni qonunlarini o'zini shaxsiy manfaatlariga aldiradigan odam degan fikrni shakllantirish harakati bor. Bu harakatga kimda qaysi vijdon bilan yondashsa o'zi biladi, lekin jurnalistikani yo'nalishlardan biri bu. Endi bu joyda umuman jurnalistikani bitta shaxsga hozir qarshi qo'yishingiz o'zi noto'g'ri, lekin endi gap kelib qoldi, ayting, shu joyda masalan meni hech qanday haqqim yo'q o'zim fikrim bildirishga, ozod nazarda ham, boshqa joyda ham, lekin fursatdan foydalanib o'zim fikrimni bildirib qolay. Masalan, Abdulaziz Mansur restoranlarda iftorlik qilish noto'g'ri degan fikrga men shaxsan qo'shilaman. Shaxsan men qo'shilaman. Restoranda nima bor iftorlik qilishga? Riyo emasmi bu? Kim o'zarga iftorlar boshlanib ketmaydimi? Degan shubhalarim bor va shuni aytdim. Marhamat qilib davom ettiring. Sizdan iltimos qilaman, mavzuni tugatmasam mavzuim chala qolib ketsa bo'lmaydi. Xo'p. Yana meni fikrim bitta joyga to'xtab qolyapti-da. Men domla to'g'risidagi bu gap faqat islomlik ma'nosida emas, boshqa hamma gaplarini ham bir joyga yig'ib e'tibor berib qarasangiz, diniy nuqtai nazardan, islomiy ilm nuqtai nazaridan Abdulaziz Mansur domla aytayotgan gaplarida shariatni chegaralaridan chiqish bo'lmaydi. Kishi bilan agar ilmiy mavzuda, ilmiy asosda agar shu gaplari birga o'tirib gaplashadigan odam bo'lsa, u kishini aytayotgan gaplariga raddiya bera olmaydi. Lekin mana masalan oldinroq masjidlarga yosh bolalarni kirgizmaslik to'g'risidagi suhbatlarini Ozodlik radiosi oldi, u kishini qo'yishdi. Juda ham ajoyib ilmiy ma'noda o'sha hadislarni mavzu zaif ekanligini, u zaif hadislarni amal qilish to'g'rimasligini va shu o'xshagan juda ajoyib gaplarni gapirganlar, lekin omma unga fikr bildirayotgan paytida yana domlani o'sha qo'yilgan suhbatlari ostiga haqoratlar, u kishini noxolislikda ayblash, boshqa shunga o'xshagan narsa bo'lib ketgan. Men nima demoqchiman, hozir Abdulaziz domlamiz nimani gapirsalar o'sha ma'lum bir toifa bor fikri bir tomonga og'igan, ya'ni jurnalistikani ta'siri, ya'ni jurnalistikani yo'naltirishlik ta'siriga tushib qolib, domla to'g'risida har qanday gapni gapirsalar u kishini ba'zi noto'g'ri gapiryapti degan fikr bilan eshitadi va unga negativ fikrni bildiradi. Men shuni demoqchi edim, endi iftorlik masalalarida iftorlikni bir hali aytganimdek shariat ma'nosidagi iftorlikka hech kim hech qayerda to'sqinlik qo'yayotgani yo'q. Men qaytarib aytaman, men masalan o'zim hozir og'zim berk bo'lsa, kechqurun kutada bir joyda iftorlik qilishim kerak bo'lsa, o'zim iftorlik qilib og'zimni ochib ketaveraman. Unga hech qanaqa taqiq yo'q. Hozir siz mendan so'rayotgan iftorlikni ta'rifi bo'yicha O'zbekistonda yoki hozirgi kunda insonlarni fikrida iftorlik deganga ma'no bu katta marosim. Eng kamida 20 ta odamni chaqirib, bir joyga o'tirib, hamma birgalikda duo qilib, hatto ba'zi joylarda Qur'on tilovat qilib, undan keyin iftorlikning birinchi ovqatini bergandan keyin orqasidan suhbat qilib, din, diyonat, amr ma'ruf, nahy munkarga o'xshagan narsalar bo'lib, shu marosimni bizda iftorlik deb ataladi. Mana shu iftorlik ma'nosi to'g'risida diniy idoraning tavsiyasi menimcha to'g'ri, chunki bu tavsiya, ya'ni bir kishi borib san qilishing mumkin emas deyishligi menimcha to'g'ri emas u ma'no. Lekin diniy idora bu ma'noda shariatga xilof ish qilayotgani yo'q. Masjidlarda iftorlik qilmanglar, ya'ni iftorlik marosimlari qilmanglar degan tavsiyani berayotgan bo'lsa, bu diniy idoraning o'zini ishi, fatvoga ergashib unga ergashayotgan odamlar qaysidir ma'noda diniga xilof ish qilayotgan bo'lmaydi. Tushunarli. Domla, qarang, hozir aytganlaringizni hammasini kafe va restoranlarga oid gaplar deb olaylik, ruxsatingiz bilan. Va bu joydan masjidni alohida chiqarib olamiz. Abdulaziz Mansur domla aytdilar, Makka-i Mukarramadagilarning hammasi uyi yo'qligi uchun o'sha yerda, ya'ni masjidda iftor qiladi. Bizdagilarning hammasining uyi bor, iftorlikka aytilgan, o'zining uyida iftorlik qilgani yaxshi, masjidda iftorlik qilish bid'atdir, deyapti u kishi. Shundoqmi?
Masjidda ham mumkin emasmi? Masjidda taomlanish ma'nosi shariatning qoidalari yoki shariy kitoblarimizda masjid ovqatlanadigan taomlanadigan joy emas ekanligida kitoblarda to'liq yotibdi gaplar. Zarurat yuzasidan ovqatlanish uchun ruxsat beriladi masjid xodimlariga yoki e'tikof o'tirgan odamlarga shunaqangi narsalar bor. Endi misol uchun deng hozir sizlarga misol aytishingiz mumkin. Mana hozir domlani ham aytgan gaplarni aytyapsiz. Makka mukarramada yoki boshqa mamlakatlarda masjidlarda bor-ku desa, buni imkon qadar ahli ilm odamlardan maslahat so'ralsa, masjidni o'sha xonaqosi namoz o'qiladigan joyda ovqatlanishlikdan fuqaholar qaytaradi. Yaxshi ish emas. U makruh amallardan, chunki masjid taomlanadigan joy emas. Masjid ibodat qilinadigan joy. Bu ma'noda domlani aytgan gaplarida jon bor. Ya'ni u kishi o'zlari nimadandir qo'rqib, o'z fikrlarini dinni buzishlik uchun aytayotgan emaslar. Shar'iy ma'noda bu aytayotgan tavsiyalari bor. Masjid ovqatlanadigan joy emas. Lekin haligi ma'noda og'izni ochib olishlik uchun, masalan, bittadan xurmoni olib masjidda kelib o'tirdingiz, ozon aytdi, og'izni ochishingiz, u gap bo'lishi mumkin emas. Unga hech kimda taqiqi yo'q. Va bunga shar'iy ma'noda hech qanaqangi taqiq yo'q. Ha, xo'p, shundoq ekan, boshqa mamlakatlardagi Turkiya va umuman Mag'rib masalan mamlakatlaridagi odatchi, unga ular qanday oqlov topishadi? Nima bilan, qanday hujjat bilan ular oqlashadi masjidda to'laqonli iftorlik qilinishini, to'laqonli ovqatlanishini Ramazon kunlari? Bunga ham ishora qilib o'tdim. Ya'ni masjidni xonaqosidan imkon qadar tashqariga chiqarishlikni tavsiya qilinadi o'zi. Masjidni xonaqosidan tashqariga chiqarishlikni tavsiyasini qilinadi. Ommaviy ma'noda ovqat taom berishlikni tashkil qiladiganlar. Lekin xurmo bilan, bitta suv bilan, misol uchun shunaqa narsalarga unga u yengilroq narsa, ya'ni o'sha o'tirgan joyida, masalan, o'zimiz guvohi bo'lganmiz, ana madinalarda oldingizga bittadan, ikkitadan xurmoni qo'yib, anaqa suv berib, zamzamni berib o'tib ketadi, bular ochib, ya'ni iftorligingizni qilaverasiz. Iftorlik ma'nosini men haligi birinchi aytgan ma'nodagi, siz o'zingiz shaxsiy shaxs sifatida o'zingiz iftorligingizni og'izingizni ochishingiz har qanday joyda imkoniyatingiz bor bo'lasiz. Lekin ommaviy ovqatlanadigan joy sifatiga aylantirish masjid makruh. Ya'ni eng yengil gap shu, ya'ni bu ma'noda to'g'ri emas. Siz aytgan mamlakatlarda ham bu ma'noni ijtimoiy holati bor. Odamlar o'zlari yig'ilishib bir-birlarga gaplashib qolishi mumkin. Lekin bunda odamdan so'rasa, ilmli odamdan so'rasa, u albatta aytadiki, ommaviy ovqatlanadigan joy xonaqoq bo'lmasa, masjid atrofi bo'lsin deb aytishligi bu ilmiy ma'noda to'g'ri gap hisoblanadi. Endi uchinchi qismi xonadonlardagi iftorliklar, ommaviy iftorliklar. Abdulaziz Mansur domla bundoq degan. Oilasi, yaqin birodarlari, qarindosh urug'lari bilan ixchamgina qilib iftor qilish kerak. Qadimdan o'zi och qolgan odamlarga atab iftorlik berilgan. Hozirga kelib, buni hamma to'yxonalardagi dabdabaga aylantirib yuborgan. Biz aholiga tushuntiryapmiz, buning savobi yo'q debdi. Endi o'zi aslida bu masalani aytib o'tdingiz, lekin bu yerda e'tibor beradigan jihati 20 nafardan ortiq mehmon chaqirmaslik sharti qo'yilgani. Nima uchun 20 ta mumkin, 21 ta mumkin emas degan oddiy tinglovchining savoli. Oddiy tinglovchining savolini ham siz o'zingizdan qiynalib ketyapsiz, savol sal sotdiroq. To'g'ri, yaxshi ma'noda savol beryapsiz. Bu yerda 20 ta bo'lsin, 21 ta bo'lmasin degan gap yo'q. Ozroq bo'lsin degan ma'noda aytayotgan, tavsiya qilayotgan bo'lishlari mumkin. Bunga o'xshagan narsalar boshqa marosimlarga ham diniy idora tavsiya qilyapti. Misol uchun o'lim marosimlarida 3-7 qirg'larni qimalaring dabdaba qilib, hozir undan ko'ra och yalang'och odamlarga bo'lsa, o'shalarni tarqatlaring yoki o'lganni orqasida qolgan odamlarni meroslarini taqsim qilmasdan ehson qilmalaring degan tavsiyalar. To'y marosimlari ham xuddi shunaqa. 40 fatavara to'ydan keyin 40 kun kuyov uyiga ovqat tashish, bunga o'xshagan narsalarni
kılmasının tavsiyesini içi de bana hazır Ramazan ayı bu geldiği için, Ramazan'a teyişli bu geldiği için iftarı da bir yıkımıyla degen manada tavsiye karıştırdım. Lekin bu yan hani manada benim doğru bu fikirge güzel yakışı fikir dini İslam'ımızda şunu büyüledi degen manada kullanıp kuvvetlemeyemem. İftarlık marasımları oylalarda, başka joylarda eğer yol aralaşmasa karındaş olukçuluk yorulduklarını çakırıp iftar verişlik manası eğer her yıl aralaşmazdan kaçta kökçülüğünü dasturxonga çakırılsa, kembalara adamlarını yani çakırılsa bu albatta yakşilik buladı. Yakşilik manası da topsa buladı bundan. Şimdi takıklaş. Uzu sarvadaki siz yakşilik takık manası güde bir yakşı manası kubeydi. İşitken adam, kurgan adam, bilgen adam her daim takıkke zaten isyon g'oyasida turadi. Nima uchun kerak emas, nima uchun mumkin emas deb yuradi. Lekin taqiq ostida boshqa bir zararlarni oldini olish bo'lsa, uni bir o'ylab ko'rish kerak. Hozirgi kunda o'sha marosimlar ma'nosiga to'xtalayotganimizda iftorliklarda uyingizga ko'pchilikni chaqirmang degan tavsiya boshqa marosimlarga ergashgan o'laroq tavsiya qilinayotgan bo'lsa, buni bir o'ylab ko'rish kerak. Masalan, men o'zim iftorlik qiladigan bo'lsam iftorlik odam chaqiradigan bo'lsam, men 20 ta odam bilan tugab qoldim, meni o'rtoqlarim, do'stlarim, qarindosh urug'im ko'p, 3ta 2ta bo'lib ketishi mumkin. Bunaqa holatlarni tepasida turib, ro'yxatdan o'tkazib, boshqa narsa qiling degan narsa yo'q. Bu tavsiya bu, qilgan odam qilaveradi, lekin din idora yoki bir ilmdan borib so'rasa, yo aralashmasin. Shundan ko'ra falonchi qarindoshim kambag'al bo'lib turibdi, unga pulni olib berib, iftorlikni qilsin degan tavsiyani beradi. Tamam. Tushunarli. Domla, tashqaridan qaragan ba'zi tinglovchiga go'yoki biz diniy idora raisi o'rinbosari Domla Abdulaziz Mansurni aytganlarini go'yoki bir taftish qilgandek ko'ringan bo'lishimiz mumkin. Aslo unday emas. Taftish qilganimiz yo'q. Tinglovchilarimizda o'sha intervyudan keyin paydo bo'lgan savollarni sizga berishga harakat qildim. Domlani aytganlarini tushunishga urindik va bu urinishimizda yordam berganingiz uchun sizga katta rahmat.